Voy, o'rtoq, bu нормальный bola bo'lsa-da, gaplashsang-da, bu kim bilan? Shunaqa bu kim bilan gaplashgim kelyapti. Ну ты присмотрись, много же хороших парней. А, разве так думаешь? Yaxshi qiz, yaxshimisiz? Chekkadan qarab turman, manga yoqib qoldingiz-da. Sportsmen bolaman, любой vaqt поддержка qila olaman. Gaplashmaymizmi? Смотри, какой сильный, интересный. Yo'q, yoqmadi, нет. Yaxshi qiz, tanishsak bo'ladimi? Uchta diplomim bor, ikkita учебный центр im bor. Hozircha дом da, hozircha hovlida yashaymiz. Puldan muammo yo'q. Смотри, он классный, финансово обеспеченный. О таких сейчас только мечтаю. Yo'q, yoqmadi, нет. Voy. Nima, yo'l torlik qilyaptimi senga? Между прочим, turtgan siz, mammas. Voy, boshqacha ekanu. Manga qara, san bilan tanishsa bo'ladimi? Voy. Qara, man senga boshidan aytaman, anta beshta kredit bor, muammolar mashitda, а так ikkita qiz bilan ham встречаться qilyapman, telefonimni ahvoli mana bu. Nima deysan? Bu bo'lmaydi, bu дармоед, bo'lmaydi. Voy, tavba, ну и вкус.